Sizlar so'radinglar, biz ishladi. Bugungi joyimiz fast food Hotletda bo'ladi. Qani bo'lmasa, ketdi. Oldindan aytaman, fast food ishini oson deb o'ylasanglar adashasizlar. Biz ish vaqtini ertalabki 9 dan kechki soat 8 gacha gaplashdik. Ichkari shinamgina. Menimcha bitta xuddi любой odam to'yadi. Sosiskalar даже firmenniy halol ekan. Fast foodda ishlasanglar, menga o'xshab qilishinglar kerak bo'lgan ishlar ro'yxati. Idishlarni top-toza qilib yuvish, chiroyli muomala bilan klientlarga xizmat ko'rsatish, stollarning ustini xo'randala ketganidan keyin yig'ishtirib qo'yish, ortiqcha axlatlarni ham tashlab kelish. Dastavkaga yugurib chiqib kelish, salat to'g'rash, yuk kelsa tushirish. O'tishtasha, hayvonlar! Даже menga o'xshab qo'linglardan kelsa hot-doglarni ham tayyorlab yuborish. Ishqib kun bo'yi tinmaslik. Zerikkanda bir televizor ko'rib turish imkoniyati ham bo'ladi. Ishqib qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz va menimcha sizni podpiska bosib qo'yishingizga arziydigan kontent bo'lyapti. Kechga yaqin bitta do'da keldilar. Ular bilan gaplashib o'tirib, ishni ham tugatib oldik. Kassalar to'g'ri chiqdi, lekin ancha charchadim. Bugun biz fast foodda ishlagan pulimiz 150 ming so'm bo'ldi. Endi hozir bitta boshqa fast foodga boramiz. Qani bo'lmasa, ketdi. Bilasizlar-ku, biz topgan pulimizni sirazi ishlatamiz. Shuning uchun keyingi videoda boshqa fast foodda obzori bo'ladi. Sizlar so'rasanglar, любой ishni ishlab ko'ramiz. Keyingi ish joyini kommentlarga yozib qo'ying. Aytgancha, videoni fast foodda ishlaydigan tanishlaringizga yuborib qo'yinglar.